Wasabi. Jismi laziz, xayol o'zimdan-da aziz. Yillar o'tibdi oradan ko'z yoshlari tomib. Sevmadilar, sevmadimmi, sevaman deb bir dones. Biroz ketar, biroz qoldi, bitti bizni hikoyamiz. Zangu chiqarib oxirida nag'malar. Yillar o'tar, oylar o'tar, kel yagonam, xotiramda qol yana. Man ketaman uzoqlarga, sanam jar sol. Man ketaman uzoqlarga, baqir, jar sol. Man yana ko'zlariga termulaman, ko'zda yoshlarim yana. Yillar o'tib hamma narsa unut bo'lib ketaram. Bu balki qaytar, halida balki qaytar umidim. San kelmas bo'lding. Ne sabab san uchun bu samoda xayollar? Ayt, ayirar sani mandan uzoqlar. Axir san sevarding-ku telbalarcha, masofalar qiziqmas deb. Endi mani boshqa yorim sevaman deb tunda quchoqlar. Gul yuzi oydanda go'zal yorim bu yerlarda yo'q, ruhim bir kun xabar olmadi. Bu yondirdi yuragimni, usindirdi bu qalbimni. Hattoki qalamni olib unga maktub yozolmadim. Bahorlarda kelmadi, sendan keyin kulmadim. Kayfiyatim yo'q, sensiz qiziq bo'lmadi. Hazillar qilganida kulardi qirmizi lablar. Qizil gullar ochildi, hattoki kutdim ancha, kelmadi. Suyoq tomdi ko'zimdan, bu yoshlarim tomardi suyoqdan. Senga qurbon hamisha qiblamayon mani. Man ichaman bir bakalim may, unutardi sani. Man esa termulib boqib kulishlariga to'yolmadim, to'yolmadim. Naqadar go'zal xotirangiz. Sovuq qotdi bu qo'llarim, kelib o'zing isit. Koshki endi barchasi bir tush bo'lib chiqqanda edi. Vafodorim deb yurganim xiyonat umrimni edi. Ko'zlarimda qon aylandi, qonni sababi xayollar. Tana ruhim yo'llarda chiqar bema'no makonlar. Manga tanishdir u yo'llar, u yo'llarda har safar oynadan bir qarab sani ko'rishni kutardim. Man yonaman farog'ingda shomu sahar sandan yiroq. Xush kunlarim so'zlarimda, og'ir kunlar ichimda biroq. Man tanigan qiz o'zgardi, sochlarini kesar intihor etib. Shoirlar she'rlarni yozdi atab, esga oldim chiroy zulfi ko'zimda qoldi. Qachon chiqadi deb ko'changda kutib ko'zlarim ham toldi. San bir parcha she'rlarimda biroz sevgimni yozdim. Sani menga bergan Alloh mani o'zimdan oldi. Sochlari chiroyli yorim, man bir so'zingga qurbon. Nega bu ko'zim yo'llaringda xuddiki bir kelar deb xayol qilaman kunlarimni sanab. Eh, bu xayollarim qutulmas bundan.